Assalomu alaykum hammaga. Bugun 21 aprel. Buxgalterlarning kasb bayrami bugun. Hamma buxgalterlarni kasb bayrami bilan tabriklaymiz. Iloyim daromadlarga daromadlar qo'shilaversin. Shu bilan birga buxgalteriya kurslarimiz ham 1-maydan start beramiz. Kurslarimizda 10 dana o'rin bor. 10 dana o'rindan 6 dana shu Zizanit, 4 dana o'rnimiz qoldi. Shu 4 dana o'rnimiz ham ikkisine skidga beramiz o'rtoqlar. 25% skidga tez ulgurib qolamiz. Mana bir 10 kun qoldi. Birinchi yozilgan 2 odamga 25% skidga beramiz. Maqsad gruppani tezroq to'ldirish, buxgalter bo'laman deyilani tarbiyalash maqsadimiz. Kimdan kim buxgalter bo'laman desa, tez shu nomerlar bilan bog'laninglar. Hozir buxgalterlar talab oshib turibdi o'rtoqlar. Gрамотный, sifatli, xudo xolasa buxgalter chiqaramiz inshaalloh.